Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda sizlarga mebel ishlab chiqarishda kerak bo'ladigan tovoq kromka yopishtirilgan stanok, ya'ni kromka stanok haqida qisqacha ma'lumot beraman. Ushbu stanokimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Biz ishlaydigan tashkilotga 2020-yil noyabr oyida olib keldi, ya'ni bir oy bo'ldi olib kelganiga, ishlayapti, o'rnashtirishdi bir hafta. Obuchenie bo'ldi 2 kun. Hozir bolla ishlashyapti. Ushbu stanogimiz o'sha Germaniyada ishlab chiqarilgan IMA kompaniyasining stanogi. Uzunligi 10 metr. 10 metr. Xo'sh. Keyin ushbu stanog o'sha bunaqa laminat, MDF stalishnitsa, ya'ni 38lik, 28lik stalishnitsalarda qirg'ayiga, ya'ni mana bu yerga PVC kromka yopishtiradi. Qalinligi 0 turdan 2 mm qalinligigacha, minutiga 30 metr tezlikda harakatlanadi. Bu degani tez stanok. Bir kunda premier o'rtali 2,5 ming metr kromka qilsa bo'laveradi, ya'ni pogon metr 2,5 ming metr kromka yopishtirsa bo'laveradi o'rtali plus minus. Endi agar detal mayda detal bo'ladigan bo'lsa, ya'ni monoga o'xshaganlar bo'lsa, o'sha 1800-2000 yopishtirishi mumkin. Lekin mononga o'xshagan uzun detallar bo'ladigan bo'lsa, unda 3000 metrgacha borishi mumkin. O'sha keladigan zakazga qarab turib. Xo'sh, bu stanogimiz CPU, ya'ni mana bu kompyuter orqali boshqariladi. Bu yerda o'zining o'sha programmalari bor, 5-6 ta, ya'ni 0-4 ga alohida, Propil ga alohida, 0-1 likka alohida, 1 mm likka alohida, yana balandligi har xil. Uni balandligini o'zingiz qo'shib olaverasiz. Keyin masalan 0,2 lik kromkaga alohida. Ya'ni bir 10 tacha programmasi bor, keragini topib turib, primatib turib bosilaveradi. Xo'sh, stanokni orqa tomoniga o'tadigan bo'lsak, mana bu kley idish, ya'ni kley shu yerga bir qopini to'sib qo'yasiz. Mana kley. Undan keyin bu shlang orqali o'zi keragida kley azayganda avtomatik, ya'ni o'zi qo'shib to'kib yuraveradi mashina, havo orqali tortadi. Xuddi mana shu pechka. Pechkada erib kley yopishtiriladi. Stanokni boshiga qaytadigan bo'lsa, mana bu yerda renda turibdi. Ya'ni bu yerda xolasangiz 0,4 mm, xolasangiz 2 mm qalinlikda, masalan, kromkani haqqini olib tashlash mumkin. O'zi migrovkasi bor. Ya'ni bu ham o'sha programmaga kiritilgan, nech mm olib tashlash kerak bo'lsa, o'shani bosib turib ishni bajariladi. Undan keyin operatsiya, ya'ni kromkalar joylashgan joy, ya'ni buni magazini bor ekan, mana o'zini alohida, ya'ni 12 ta magazin. 12 ta magazinda xolasangiz har xil kromka qo'yasiz, ya'ni qaysi biri sizga kerak bo'lsa, asosiy kromkalarni shu yerga qo'yasiz. Bu kromkalarning nomi kompyuterda kallasida saqlanib qolingan, qaysi kromka qayta turibdi. Masalan, qaysini yopishtirmoqchi, masalan, 2 lik yopishtirmoqchi bo'lsangiz, 2 lik programmani kiritasiz. Xolasangiz 0,4 lik kerak bo'lsa, 0,4 lik kirgizasiz. U nomlari ham xuddi o'sha yerda yozilgan, masalan, oq, qora, yashil, jigarrang, masalan, sasna svet, har xil. Qarochi programma o'zida hammasi bor. Shu bitta zapravka qilib qo'yasiz, tugagandan keyin yana qaytadan zapravka qilinaveradi. Qolganlari turaveradi, ishlamaydiganlari xalaqit bermaydi. Mana. Kromkalar mana bu yerda bir sertifikat bo'ladi, ya'ni programma kiritilgandan keyin qaysi kerak bo'lsa, o'shasini tortib mana bu yerda mana yopishtirib yuraveradi. Xo'sh, ushbu kley yetdim. Pechka deganim, kley mana bu shlang orqali keladi, mana bu yerda tushadi. Pechkasi mana bu yerda, valiga ham xuddi shu yerda kley yopishtirib yuraveradi. Undan keyin mana bu yerda pichoq turibdi, pichoq kesadi, bular yopishtirib beradi. Xo'sh, keyin o'tadigan bo'lsak, keyingi nimasida keyingi operatsiyasi, ya'ni tarsovka, ikkita arra turibdi, kromkani oldida va orqasidagi ortiqcha kromkalarni kesib tashlaydi. Mana o'zi bu yer boshqacha sistema ekan, ya'ni boshqa kromkalargacha o'xshamaydigan zamonaviyroq ekan. Qisqasi aytganda juda ham yaxshi, ikkita arra, mana o'ng chap. O'ng chap arralar. Mana xuddi shunday, mana bu yerda musor yashig'i bor ekan. Ya'ni buni qattiq tushgandan keyin shunday usul yaxshiroq, yana sekin qo'yib qo'yilaveradi. Yaxshi ishlashib, chetiga kallalashib, yaxshilab ketibdi nemislar. Oldin
havada nerede sulatı bir çok korkar alınardı. Hoş ma bir yerde ise o iş freze atıp dedik de yani TV'den pastan işte ortaça krom kaladı TV'si de alınıp taşıydı pastı da gene op taşıydı freze freze rakalı. Bu yerde o işte bu ham işte programda kırıtırken halasayız nol turga moslanadı halasayız ikilik ke moslanadı yani radyosunu iki kap çileyle kap sıllıhla çıkarı bir adam. Bu ise o işte ne dedi? Boshida va oxirida kromkani radiusini chiqarish uchun chireli chiqarish uchun bu ham frezer bo'lish kerak adashmay turgan bo'lsam ha o'shanaqa shakllar. Shundan keyingisi bu yerda ham o'sha ikkita frezer. Shundan keyingisi sikli ya'ni tozalaydi ortiqcha kleplaylarni tozalab ketadi. Keyin mana bu ikkita valik turibdi, TV'da ikkita, pastda ikkita. Ya'ni kromkani silliqlab, vali burchaklarini sal ketkizdirib qo'yib yoki yaltirab chiqarib beradi. Keyin oxiri esa mana bu yerda R turibdi, ya'ni propil uchun. Bu R'ni xohlagan razmeringizga qo'yaverasiz. Bu ham o'sha nima orqali, programma orqali yoki mana bu yerda datchikka bor o'zini. Xuddi shundan olasangiz oldiga, olasangiz orqaga surib turib xolasangiz ko'tarasiz buni 90 gradus ko'tarasiz, ya'ni tarez kromka yopishtirilgan joyga propil ochiladi. Asosan bu narsalar haliga rasm chiqargan ramkada ishlaydi yoki aynak yiqqanda o'sha aynak xuddi o'sha propil orasiga tushadi. Hozir bu yot holatda turibdi, ya'ni DVP'larga moslashgan. DVP'ga propil ochib beradi. Xo'sh, ushbu stanogimiz uzunligini aytdim, juda uzun stanog ekan, 10 metr ekan. Minutiga 30 metr tezlikda harakatlanar ekan. Bu degan uje juda ham tez. Markasini aytdim, IMA markada. Nomi Novimat Control. Chiqqanini nomda chiqar ekan. Narxini esa endi so'rab bilib beraman, qanchaga oldi ekan. Ikki kishidan so'rasam har xil narx, ya'ni bir xil narx yetmadi. Agarda narx qiziq bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Aniqlab sizlarga chiqarib beraman. Do'stlar, ha, yurishini bundan keyingi videoda qo'yib qo'yaman, qanaqa ishlashini. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike qo'yib, o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'linglar.